Ikkinchi qism bu. Biz aytmabmiz. Oziq-ovqatlardan yeyib olish kerak. Ye. U ajoyib, men qornim to'ydi. Yeb yordim. Hammasini yeb qo'yish kerak. To'xta, men bildim. Nima buzyapsan? Nimaga? Tugmani top. Tugma qayerdaligini bilmayman, lekin qornim to'ydiryapman, men shuni bilaman. Ana tugma ko'rmayapsanmi? Yaramas. Bo'ldi. Nima qil? Bitta Wizard hozir paydo bo'ladi. Tezroq parkurdan o'tmasak qo'limizga maymunlar yiqilaydi. Nimaga sen qoidalarni buzyapsan? O'lib qolamiz bo'lmasam. Hech balani sindirma, hech balani sindirma, hech balani sindirma. Qara, men chit oldim. Nimagadir sen har doim g'irromlik ishlatyapsan. Bo'ldi, bu yerda o'zim o'ta olaman. Men seni tomosha qilib yuraman. Qayerdan o'tding hozir? Admin bo'lib qoldingmi deyman, a? Nimaga? Adminlar shuni o'chib ura oladi. Bilmasam. Vo. Ye. Bitta qanday o'tish mumkin? Top tugmani, machayo. Ha, buni tushunaman. Mana bunday. Hoppa. Bitta o'zim o'ta olaman. Obunachilar, qaranglar. Mayli, men nima qilaman? Yaramas, sen meni tushirib ketding. Mayli, sen uchun bu. Bo'ldi. Bum, bum, bum. Bo'ldi, machayo. Boshqa mapda o'ynaylik bo'ladimi? Nima mapda? Zerikib ketdim bu maplaringda. O ana. Lava. Bu ko'rinmas bloklar ekan. Ha, ko'rinmas lava ekan. O'ta olasam yoki men bosaymi? Bosma. Bo'ldi, bosaver. Boyagi joy emasmi? Yo'q, bu boshqa joy. Yo'q, boyagi joy. Ha, boyagi joy ekan rostdan. Aylanib yuribmiz. Yaramas chitterlar. Ana, aytdim-ku. Bo'pti. Chiq bu yerdan. Chiq. Salom. Mana, bu poyezd. Kiramizmi ichiga? Bu poyezd yurmaydi. Mashina ekan bu. Mashina bu, mashina. Kirdim. Video olishda davom etyapsanmi? Da. Ana shahar. Men shaharga Lamborghini'da boraman. Lamborghini'ng bormi? Ha. Qani? Sen esa buni ko'rsatmayman senga. Qayerdasan? Lamborghini ko'rinmayapti tashqi ko'rinishi. Men shaharga kelyapman. Qayerdasan, qish? Machayo, qayerdasan? Sal qoldi qishloqqa deb o'zingni aytishingga. Machayo, qayerdasan? Hozir. Qayoqdasan sen? Mana ketingdan bu ketyapman. Shaharning ichidasan-a? Yo'q. Men juda ham tez haydayapman. Qani shahar mana ekan. Ya, seni topdim. Lamborghini'ni ko'ryapsanmi? Qani? Mana men. Ko'ryapsanmi? Qani Lamborghini? Bu o'zi ko'rinmaydigan Lamborghini. Ya, bitta gapda yur, shaharning ichini ko'raylik. Keyin qo'shni bo'lardik. Mayli. Yur. Qayerdasan? Bironta uyga kir. Xo'p, domlarda yashaymizmi biz? Ha. Dom senga yoqadimi? Ha, ketdik bu yoqqa. Qani bu yoqqa? Qayerdasan? Mana bu yerda. Kirdim. Mana bu yerga. Qayerga kirding? Ana kirib oldim. Bu yer yashash joyimi? Yo'q, yashash joyi emas. Bu yer mashinani boshqargich joy ekan. Ketdik. Yur tezroq. Hamma narsani buzmish. Yur, yur. Ha, mayli, birovnikida. To'ppa to'g'ri. Kel mana bu yerga. Iye, Yo, bu yer juda ham zo'r emas ekan, bo'q ekan bu yer. Maslahatim, bunaqa joylarda qayt qilaverasan. Narig'isiga boramiz, yur. Qayersan? Iye, mana bu yerda mashina ko'rdim. Yur, bu yoqqa kel. Ketyapman orqangdan. Kel mana. Yur. Mana bu oq minoraga boramiz, mana bu yerga. Kel tezroq. Oho, bu joylar muncha ko'p, katta deganim. Uni yerda hatto unitazi ham bor ekan. Qishloqlar yo'qmi bu yerda? Yo'qda, конечно, sendan qo'rqib hammasi qochib ketgan. Nimaga? Sendan chunki qo'rqishadi ular. Men shaharliman. Shaharlisan? Hmm. Ha, bo'pti. Mana bu yerga O'zing kiraylik. Minecraft o'ynaganmisan? Ebi, mana bu yerga kir. Sen o'zing xonangga kir, yo'qol. Mayli, xafa bo'ldim lekin. Otamdan nari. Bu Uxlamayapti-ku. Bu yer tualetmi? Yo'q, bu yer qamoqxona. Tualet ekan mana bu. Tualet. Mana Mana tualet. chichasan bu yerda mazza qilib. Laq dedi. Qanday chiqaman? Bu yer Qamoqxona. qamoqxona. Buzib chiq. Va ha, men yovuzman. Aytdim-ku senga bu yer qamoqxona deb. Politsiya bosh markazi. Yur undan ko'ra senga haqiqiy uyni ko'rsataman. Yana Qani? orqamdan yur. Mana Qayerda? haqiqiy uy. Qani? Mana, mana yerdaman. Strelkaga qarab yur. Ha, bo'ldi. Qotyapti. Mayli, farqi yo'q. Minecraft o'zi qotib turadi ba'zida. Mana haqiqiy uy. Ay. Mana bu yoqqa kel, tortlar bor ekan bu yerda hatto. Hey, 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 hey. Ha, mayli, mana bu yerga o'taman. Wow! Qayerdasan? Yeah. Yeah. Hamma narsani o'ynab tashlaman. Aa, cho'milyapman, mazza. Ana chiqdim. Ketdim. Bu yerda uxlayman ekan. Bu yer esa o'tiradigan joylar. Qayerda cho'milding? Ha, mana yerda. Oh, mazza ekan rostdan. Bu nima? Sovqotyapman. Hozir sovuq. Холодильник ham bor ekan bu yerda. Zamonaviy. Холодильник mi shu? Ha. Tentakmisan? Hop, ketdik, yur. Keyingi xonalarni ham ko'rib chiqaylik. Yo, bitta cho'milsa bo'larkan. Boya bordik ko'z. Narig'i xonasi ham bor ekan. Ketdik bu yerga. Vau, bu ikki kishilik ekan. Yaxshi, Mana bu ketdik. yerda Yur, surish TV. kerak bu yerda. Surish kerak TV. bu yerdan. Bu yerda narsa ko'rinar ekan. Bu yerda Bu dush yerda ekan ham. bu yer. Dush? Qoch, men birinchi chiqyapman. Uyalmaysanmi biron dushiga chiqishga? Kir, chiq. Kiraymi? Chiq tezroq. Uyalmaysanmi biron dushiga kirishga? Bor o'zing xonangga. Va, mana buni. Buzib tashlama hamma narsani, yaramas. Bu yer judayam yoqdi menga. Bu zo'r ekan. Bu yerda dush. Bu yerda qanday kiradi? Shuni o'ylamabdi-ku. Bekor ochdim. Farqi yo'q, bu yer bizniki emas-ku. Mayli. Mana bu Qayerdasan, yerda seni yo'qotib qo'ydim. Strelkaga qara. Balki pastga tushib kelarman. Pastda emasman men. Pastda emasman. Vau! Yaxshi. Pastga Ikkinchi tush, chiroyli. bo'pti. Ikkinchi qismni qachon olamiz? Bu ikkinchi qism emasmi? Ha, ikkinchi qism, uchinchi qismni qachon olamiz? To'xta, hamma joyini ko'rib olay, iltimos. Ko'rib ol, mengacha dush qabul qilib beraman. Pastga. Vau! Hamma joy muncha chiroyli, hammasi bir-biridan go'zal, bir-biridan chiroyli. Mana bu yerda oyog'ini cho'zib yotarkan. O'tirarkan deganim. Ya men Hamma yerda dush bor. men qish Aa, sovuq ekan. Men Yo'ri, qamoqxonaga sochlab qo'ysin. qamalib qoldim. Qamoqxonadamisan? Ha, qamashdi meni. Nimaga qamashdi? O'g'irlik qilgansan-da. Ha, конечно. Nimani qilding? Nima buzding? Mona Lizani o'g'irladim. E. Nimaga o'g'irlaysan? Bu yerda hech narsa o'g'irlash mumkin emas. Bu Men yer shahar. qamoqxonadan qochib ketdim. Ha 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 ha. Lift bu yer, lift. Lift. Mana bu yer lift ekan. Mana qishloq, qandaysan? Yaxshi. E, Men mashinamni tashlab qo'yaman. To'xta, hozir mashina qo'yaman. Mashinang bormi? Ha, ko'rinmas mashina. O'tir. Qani, Drive to'xta o'zim. Drive tugmasi chiqdimi? Qani, O'tir. Ko'rinmas mashina. to'xta, bu yoqqa kel. Drive'ni bos. Bo'ldi. Ketdik. Ketdik, chunki men vaziyatman, vaziyatlik, men vaziyat. Qayerda haydayapsan? Ey, yo'qol ey. O'zim olaman ya. Mana bu yerlarda bo'larkan, ko'rinmas bo'larkan, ey. Ha. O'sha esimda bo'lsa. Mana buni qo'yaman. Qo'limda nima ko'ryapsan? Ha, bo'pti. Qo'lingda nima ko'ryapman aytaymi? Oyoq ko'ryapman. Ha, to'xta, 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 men o'tirish ko'ryapman. Buni haydash umuman bo'lmayapti. Yaxshi, chunki sen yomon haydovchisan. Aa, o'lib ketaman hozir. Zo'r ekan, ey. Mod qo'shishni o'rgating deydi. Deb deysizlar deb o'ylayman. Keyingi qismida o'rgataman. Va Bir soatdan oshdi, bo'ldimi? Ha? Hammaga xayr.